Qizingizni ro'zg'origa, turmushiga aralashmasdan qisib o'tiring, Xudo xola desam, meni yomon ko'rdingiz. Ikki o'rtada navaralarni tirik yetimga aylantirdingiz. O'sha sizni bema'ni g'ururingiz tirik yetimlarni ko'payishiga sabab bo'ldi. Arzimagan sabab. Kelin bilan qaynona hokimiyat talashdi. Sizni qizingizga qaynona uchinchi shaxs ekanligini uqtirib katta qildingiz. Mana qaynonaning uyiga borib ham o'z so'zini o'tqazaman deganida ketiga bir tepdi-yu, joyini ko'rsatib qo'ydi. Kerakmidi sizga? Sizni uyingizdagi hokimiyat, sizni damakozirligingiz u xonadonga o'tmaydi. Hurmatli kelinlar, qaynonani uchinchi shaxs deb hisoblaydiganlar, uchinchi shaxs sizni onangiz, otangiz, aka-ukangiz bo'ladi.